Yevropaga kelgandan keyin qancha vaqt kod 95 ga o'qilishini va qancha xarajat ketishini hisoblab chiqamiz. Joyga e'tibor beramiz. Kim 2009-yildan oldin olgan bo'lsa pravani bir hafta o'qiydi kod 95 ga. Bir hafta o'qitgandan keyin litsenziya beriladi. Litsenziyani olib 20 kun, 25 kun ichida stajirovkaga chiqib ketishi mumkin. Ungacha xohlasalaringiz Kreslik gostitsasiga turishlaringiz mumkin. 13 yevro to'lanadi. Kelib bazaga olib ketadi. U shaharga yaqin emas. Xohlasalaringiz boshqa gostitsalarni ham taylab boraman. U gostitsalarga tursalaringiz, bir oy tursalaringiz 10 yevrodan kuniga to'lanadi. U bozorga yaqini bor, Vesta. Hozir biz Vestaga turibmiz, shuni ko'rsatib o'taman. Keyin va yana boshqa gostitsalarni ham aytib o'taman. Bir kuniga 12 yevro, agar bir hafta tursangiz 10 yevroni to'lab borasiz. Ularning ham lokatsiyasini qoldiraman. O'qish jarayonida agar kim 2009-yildan keyin olgan bo'lsa pravani, ular ham bir hafta ularni o'qitadi. Bir haftadan keyin bir oy kutishga to'g'ri keladi. O'sha bir hafta o'qigani bilan birga. U muddat ichida gostitsaga yoki Kres kompaniyasining gostitsasiga yoki mana o'zlaringiz shaharda, mana Rigada shaharida mana shu gostitsalarga tursalaringiz ma'qulroq. Ham sizlarga produktlar arzonga tushadi buyda, ham gostitsa puli arzonga tushadi. Buyda 10 yevrodan to'lashlaringiz mumkin va magazinlar va bozor yaqinida joylashgani uchun. Bir oydan keyin agar 2009-yildan keyin pravo olgan akalarimiz bir oydan keyin stajirovkaga chiqishi mumkin. Endi stajirovkaga kelsak, stajirovkaga qanchadan pul to'lanadi? Stajirovkaga bir kuni uchun 50 yevro to'lanib boradi. U o'zingizni o'rganishingizga bog'liq. Agar tezroq o'rgansangiz, xohlasangiz 15 kunda qaytib tushishingiz mumkin. Xohlasangiz bir oyda qaytib tushib stajirovkani topshirishingiz mumkin. Stajirovkada ekzamen oladi. U ekzamenda siz o'qitgan narsalarni o'sha haqida so'rab boradi. Stajirovkadan oldin mana shu bir oy kutganlaringizga ichida kod 95 o'sha pravada, endi pravani olib chiqishlaringiz kerakda. Shuning uchun 2009 dan oldin pravo olgan akalarimizga bedan kod 95 ni baroqroq beradi. Shu tarafi plyusroq bo'ladi. Endi qancha xarajat ketishini hisoblab chiqamiz. Endi gostitsaga Kres kompaniyasiga borsangiz, gostitsasiga kuniga 13 yevro bo'ladi. 13 yevro shaharga yaqin emas. Agar 13 yevrodan bo'lsa, misol bir oy tursangiz, bir oyda 390 yevro bo'ladi. Bu yoqqa shaharga Rigaga tursalaringiz kuniga 10 yevro, 300 yevro bo'ladi. 90 yevro o'zlaringizga ekonom qoladi. Va produktda ikki tarafdan baribir qilasizlar, bilasizlar, shahardan uzoqda bo'lsa produktdan ham qimmatroq bo'ladi. Abida variant ko'p, magazinlar ko'p, arzonroq joylardan olishlaringiz mumkin, bozor va boshqa magazinlardan. Taxminan 300 yevro agar shaharda tursalaringiz 300 yevro ketsa, yana produktga taxminan qisqa kamroq hisoblab aytyapman, bir 150 yevro ketsa, sizlarga kamida bir oy tursalaringiz 700 yevrogacha zapaslaringiz bo'lishi kerak. Olib kelgan edim, adashmasam 700 yevro. Ana shu 700 yevrodan kod 95 ga ham 80 yevro to'lanadi. O'zingiz borganingizni to'laysiz. Meni pravam 2009-yildan oldin olingan. 23 kunda stajirovkaga chiqib ketdim. Stajirovkaga 5-mayda kelgan bo'lsam, 23-mayda chiqib ketganman. 700 yevro bor edi, kistamda ham o'shanda pul qolgan. Shunga qarab hisobini olasizlar kelgandan keyin. Agar 700 yevrodan kam pullaringiz bo'lsa, misol 200 biletdan tashqari 200-300 yevro bo'layotgan bo'lsa, Kres kompaniyasini o'ziga tursalaringiz, ular birdan sizdan pul olmaydi va sizni oyligingizdan keyinchalik asosda ushlab qoladi. Bu kompaniyaga ishlaganlaringizdan keyin yana bir bor qaytarib o'taman, 3 oy, 5 oyda boshqa kompaniyaga o'tib ketishlaringiz mumkin. Men bu kompaniyani tushuntirgan sababi reklama qilish niyatim yo'q. Baribir O'zbekistonlik, Tojikistonlik akalar kelyapti, yengilroq bo'lsin deb harakat qilyapman. Boshqa joyga o'tib ketsalaringiz ham o'zlaringiz xohishlaringiz bo'ladi.
bilgan ma'lumotlarimni sizlarga berishga harakat qilyapman. Xato kamchiliklari bo'lishi mumkin. Sizlarga foydamiz tegsa, biz ham xursandmiz.